Assalomu alaykum. Bizning navbatdagi masala ikkinchi variant, uchinchi savol. Sulfat kislota ko'paytirilgan N molekula oltin gurut olti oksid tarkibli 64.5 gram olium eritmasiga 250 gram Z foizli natriy gidroksid eritmasi qo'shilsa, neytral eritma hosil bo'ldi. Shu tarkibli 77.4 gram oliumga 10.8 gram suv qo'shilganda 100% sulfat kislota olindi. Z plus N qiymatini aniqlang deyilgan. Xo'p, demak, bizda berilgan olium massasi 64.5 gram. Xo'p, 1 M 2 yana oliumniki 77.4 gram. Endi M 2A 10.8 gram. Hop. M natriy OH 250 gram. N plus Z so'roq. Xo'sh, endi bizga buni yechishda dastlab 10.8 gram suv qancha oltin gurut olti oksid bilan reaksiyaga kirishini topa olamiz. Demak, H2O plus SO3 10.8 1 mol X 18 gram. 10.8 ni 1 ga ko'paytirib 18 ga bo'ladigan bo'lsak, 0.6 ko'paytiramiz 80 ga 48. 77.4 gram olium tarkibida 48 gram, demak, bizda oltin gurut olti oksid bor ekan. Shunda 29.4 gram sulfat kislota bo'ladi. 29.4 gramda bo'lamiz 98 ga. Ya'ni modda miqdori 0.3 mol sulfat kislota ekan. Ya'ni 0.3 ga 0.6 bu 1 ga 2 nisbati degan. Demak, N barobar 2. Ana endi mana shu tarkibli olium ekan. Uni massasi 1 ga 2 nisbatda bo'lsa, H2SO4 ko'paytirilgan 2SO3 bo'ladi. Massasi 258 gram. 258 gram bo'lganda 1 ga 2 nisbatda, demak, natriy gidroksid sarflanishini hisoblasak, 6 mol natriy gidroksid sarflanadi. Xo'p, 64.5 gramda X barobar 1.5 mol natriy gidroksid sarflangan. Endi 1.5 mol natriy ishqori sarflangan bo'lsa, uni 40 gram taqsim molga ko'paytirsak, 60 gram bo'lgan 250 gram tarkibida. 60 bo'lamiz 250 gram ko'paytiramiz 100 foizga barobar 24 foiz. Xo'p, endi N qiymatimiz 2 ga, Z qiymatimiz 24 ga teng ekan. N plus Z barobar 24 plus 2 26.